Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoli. Belta agentligining axborotiga ko'ra, Belarus Xavfsizlik kengashi davlat kotibi Aleksandr Volfovich 21-may kuni kutilmagan bayonot bilan chiqqan. Uni aytishicha, Litva hukumatı Ukraina dronlarini Rossiya hududlariga zarba berish uchun o'z havo hududini rasman ochib bergan. Aleksandr Volfovichga ko'ra, Litva rahbariyati Ukrainaga Rossiya Federatsiyasi hududlariga zarba berish uchun o'z havo chegarasini ochib bergan va Kiyev dronlarni uchib o'tishiga ruxsat bergan. Endi esa Rossiya Federatsiyasi va Belarus Respublikasini ularga tahdid solayotganlikda ayblamoqda. Volfovichning so'zlariga ko'ra, Litva Yevropa Ittifoqi va NATO a'zosi sifatida nazariy jihatdan har tomonlama himoyalangan bo'lishi kerak. Ammo bu uning hududiga kirib kelayotgan dronlardan himoya qila olmayapti. Belarus Xavfsizlik kengashi davlat kotibi Aleksandr Volfovich shuningdek, Boltiqbo'yi Respublikasi hokimiyati o'z xalqini qo'rqitib, bomba panohgoh deb ataluvchi yerto'lalarga yashirinayotganini ta'kidlagan. Uni qo'shimcha qilishicha, Belarus yaxshi qo'shnichilik munosabatlari, tinch hayot kechirish va barcha mojarolarni hal etish tarafdori hisoblanadi. Biroq Litvani Ukrainaga Rossiya hududiga zarba yo'llash uchun o'z osmonini ochib berishi uni o'ziga o'zi hukm o'qiganidan daraklik beradi va Litva o'zini ushbu harakati bilan butun NATOni yirik tahdid ostida qoldirmoqda. Eshitmaganlar uchun eslatma, G'arbni, xususan Oq uyni Yevropa bo'yicha fikri bir kunning ichida keskin tomonga o'zgardi. Sababi Tramp Polshaga qo'shimcha yana 5000 nafar Amerika askarini yo'llash to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. O'ziga qarashli bo'lgan ijtimoiy tarmoqda Donald Trampni yozishicha, Qo'shma Shtatlar prezidenti Polsha prezidenti Karol Nawrotskiyning muvaffaqiyatli saylangani munosabati bilan uni faxr bilan qo'llab-quvvatlagani va u bilan munosabatlari yaxshi ekanini inobatga olib, Qo'shma Shtatlar Polshaga qo'shimcha ravishda 5000 nafar harbiy xizmatchini yuborayotganini mamnuniyat ila e'lon qiladi. Rech Pospolita agentligining so'nggi statistikasiga ko'ra, Polshada ayni paytda Amerika Qo'shma Shtatlarining 10 ga yaqin askari bor va Tramp yo'llayotgan askarlar bilan hisoblaganda bundan keyin Polsha hududida 15000 nafardan ortiq Amerika harbiysi harakat qiladi. Endi Qo'shma Shtatlarni Kubani egallashga qaratilgan rejasi haqida qisqacha so'z yuritamiz. New York Times agentligining xabar berishicha, Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Marco Rubio o'z bayonotida Kuba bilan munosabatlarni tinch yo'l bilan tartibga solish ehtimoli past ekanini bildirgan. Avvalroq New York Times Amerika Qo'shma Shtatlari Kubada Venezuela ssenariysini qo'llashi va Raul Castroni qo'lga olishi mumkinligi haqida yozgan edi. Italiyaning Politico agentligining ma'lumotlariga ko'ra esa, Washington Kuba hukumatini ag'darish maqsadida bu mamlakatga havo zarbasi berishdan tortib, quruqlikdan bostirib kirishgacha bo'lgan turli variantlarni ko'rib chiqmoqda. Moskva esa Amerika Qo'shma Shtatlarini Kuba xalqini tiz cho'ktirishga qaratilgan yangi urinishlarini qoraladi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining Kuba masalasi bo'yicha yangi bayonotiga ko'ra, Rossiya o'ziga do'st bo'lgan Kuba xalqi va hukumati bilan qat'iy hamjihatligini tasdiqlaydi va mamlakatni iqtisodiy bo'g'ishga qaratilgan bir tomonlama cheklov choralarini qabul qilmasligini qat'iy ravishda e'lon qiladi. Shuningdek, Moskva, Gavana va Washington o'rtasidagi ziddiyatlarni muzokaralar yo'li bilan hal qilishga chaqiradi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, agar Tramp Kubani bosib olishni istasa, u holda Rossiyani bu bayonoti Gavanaga hech qanday yordam bermaydi. Endi Bryussel tomonidan Kiyevga qo'yilgan yangi talab bilan bog'liq axborotga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Germaniyaning Die Welt agentligining shov-shuvli axborotiga ko'ra, Yevropa Ittifoqi Zelenskiyga a'zolik bo'yicha yangi talab qo'ygan. Unga ko'ra, agar Ukraina Yevropa Ittifoqiga a'zo bo'lish istiqbolini saqlab qolmoqchi bo'lsa, u o'zini korrupsiya mojarosini qayta tekshirishi kerak. Die Weltning urg'u berishicha, Yevropa davlatlari rahbarlari Ukrainadagi korrupsiya hokimiyatni yuqori doiralariga qay darajada chuqur kirib borganini aniqlash zarur degan umumiy xulosaga kelgan.
Nashrning ma'lumotiga ko'ra, Zelenskiy ofisi rahbari Andrey Yermak iste'foga chiqqandan so'ng Friedrich Merz shaxsan Vladimir Zelenskiy bilan bog'lanib, unga bu vaziyat mamlakat muhim tanlov oldida qoldirganini tushuntirgan. Xuddi shunday mazmundagi signal Zelenskiyga Emmanuel Macron, Keir Starmer va Ursula von der Leyen tomonidan ham berilgan. Bu degani Vladimirlarning kenjasi Ukrainani Yevropa ittifoqi tarkibida ko'rishni istasa, Kiyev tepasidagi barcha poraxo'rlarni qamoqqa olish kerak degan gapdir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.